Assalomu alaykum. Bunyodkorlik va yangilanishlar keng quloq yozgan vatanimiz tinchligining qalqonlari haqida hikoya qiluvchi O'zbekiston armiyasi ko'rsatuvining navbatdagi soni yana efirda. Demak, bugungi dasturimizda O'zbekiston va Qozog'iston harbiylari Qalqon 2023 maxsus taktik o'quvlarida ishtirok etmoqda. Aqlli jonivorlarning qo'shinlarimizdagi o'rni. Mamlakatimizda kursantlar o'rtasida 8-chi xalqaro olimpiada o'yinlari o'tkazilmoqda. Toshkent harbiy okrugi Angren dala o'quv maydonida Qalqon 2023 maxsus taktik o'quvlari o'tkazilmoqda. O'zbekiston va Qozog'iston harbiylari ishtirokidagi mazkur o'quvlar har ikki davlat vakillarining xalqaro terrorizm hamda xavfsizlikka tahdid soluvchi boshqa xavfu xatarlarga qarshi hamkorligini yanada mustahkamlash va o'zaro tajriba almashishda yangi qadam bo'lmoqda. Tafsilotlar harbiy jurnalist Shohrux Saidov reportajida. Qalqon 2023 hamkorlikdagi maxsus taktik o'quvlarda ishtirok etish uchun mamlakatimizga kelgan Qozog'iston Respublikasi harbiy xizmatchilari Toshkent xalqaro aeroportida kutib olindi. Mehmonlar Toshkent harbiy okrugiga qarashli Angren umum qo'shin dala o'quv maydoniga joylashdi. Albatta, O'zbekiston va Qozog'iston harbiylari bilan muntazam tinchlik va osoyishtalikni saqlash, xalqaro terrorizmga qarshi kurashish bo'yicha hamkorlikdagi mashg'ulotlar muntazam o'tkazib turiladi. Bu esa har ikki davlat qurolli kuchlarining jangovar qudrati va salohiyatini yanada oshirish, harbiy xizmatchilar o'rtasida o'zaro tajribalar almashish, zamonaviy jang olib borishning usullarini amaliyotga tatbiq etish, taktik harakatlarni takomillashtirish umuman barqarorlikni ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Shu kabi fikrlar o'quvlarning ochilish marosimida ham alohida ta'kidlandi. Shundan so'ng brifing tadbiri ham o'tkazildi. Unda mashg'ulotlarning ahamiyati xususida to'xtalgan vakillar dasturdan joy olgan har bir epizod harbiy xizmatchilarning tog' va tog'oldi hududlarda shartli dushman kuchlarini yakson etish, birgalikda jangovar topshiriqlarni bajarish, komandirlarning boshqaruvchilik qobiliyatini yuksaltirishga xizmat qilishini e'tirof etdi. O'zbek xalqi bizni iliq kutib oldi. Barchamizni kayfiyatimiz a'lo. Mamlakatingiz iqlimi yo bu yerdagi sharoitlar bizga manzur bo'ldi. Aytishim kerakki, hamkasblarim bilan hamkorlikda olib borilayotgan bir-biridan murakkab mashg'ulotlar har ikki davlat harbiylari uchun ham tajriba almashish, ham kasbiy bilimlarni boyitishga xizmat qilmoqda. Shuningdek, mehmonlar poligonda yaratilgan shart-sharoitlar, shaxsiy tarkibning kasbiy bilimlarini, mahorati va malakalarini oshirishga xizmat qiladigan o'quv joylarining faoliyati bilan ham yaqindan tanishdi. Jismoniy yuklama berish yo'lagida o'tkazilgan musobaqalar esa har ikki davlat harbiylarining kasbiy mahoratlarini chin ma'noda sinovdan o'tkazdi. Hozirda mana O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari hamda Qozog'iston Respublikasi Qurolli kuchlari o'rtasida xalqaro hamkorlikdagi o'quvlar amalga oshirilmoqda. Ushbu o'quvlardan ko'zlangan maqsadimiz shundan iboratki, keyinchalik notanish hududlarda bo'lgan noqonuniy qurollangan tuzilmalarni izlab topish va ularni yo'q qilish bo'yicha birgalikdagi maxsus harakatlarni olib borishdan iboratdir. Nafaqat bo'linmalarimiz, balki bo'linmalarni boshqarish bo'yicha komandirlarda ham amaliy harakatlar ko'rib chiqilmoqda. Bu mashg'ulotlar davomida har ikki davlat vakillari uchun ham bu juda muhim hisoblanadi. Ya'ni birgalikda tajribalarimizni o'zaro almashmoqdamiz. Xullas, o'quv mashg'ulotlarining asosiy kuniga qadar ishtirokchilar bir-biridan murakkab vazifalarni ado etib, yanada toblanadi. Biz esa jarayonlarning to'liq tafsiloti bilan keyingi dasturlarimiz orqali tanishtiramiz. Sarhadlarimiz mustahkamligini ta'minlashda harbiy xizmatchi uchun nafaqat bilim va ko'nikma, harbiy texnika yo qurol aslaha, balki aqlli jonivorlar ham kerak bo'ladi. Ayni shu jihatdan qo'shinlarimizda ot va xizmat itlaridan samarali foydalanish keng yo'lga qo'yilgan. Bu o'z navbatida berilgan vazifalarni to'laqonli va sifatli bajarishda muhim ahamiyat kasb etadi. Hozirgi reportajimiz shu haqda. Ayni vaqtda biz dengiz sathidan qariyb 3000 metr balandlikdamiz. Hozir ob-havo noqulay sharoitda, qor yog'moqda. Bu yerda esa otliq bo'linmalar yuklarni bir nuqtadan ikkinchi nuqtaga olib o'tish mashqini bajarmoqda. Tog'li hududlarda o'tkazilayotgan murakkab mashg'ulotlar harbiy xizmatchilarni har tomonlama chiniqishi, toblanishida, ob-havoning har qanday sharoitida berilgan vazifalarni to'laqonli ado etishida chinakam tajriba maktabi bo'lmoqda. Bu tayyorgarliklar harbiy xizmatchilarni tog' to'siqlarini o'tish, tog' iqlimiga moslashish, shtat qurollarini qo'llash bilan birga jismoniy, ruhiy tomonlama chiniqtirib boradi. Mudofa vazirligi qo'shinlarida o'tkaziladigan o'quv mashg'ulotlarida buyuk ajdodlarimiz harbiy san'atidan keng foydalangan holda zamonaviy jang olib borish sir asrorlari mukammal o'zlashtirib borilmoqda.
Harbi xizmatchilarning kundalik tayyorgarligida xizmat itlari vazifalarini muvaffaqiyatli bajarishga yordam beradi. Eng asosiysi, maxsus topshiriqlarni bajarishda shaxsiy tarkibning xavfsizligini ta'minlaydi. Mudofaa vazirligi kinologiya xizmati mutaxassislari ziyrak jonivorlar bilan birga kecha-yu kunduz mashg'ulotlar olib boradi. Buning uchun Belgiya avcharkasining Malinova zoti tanlab olingan. U xorijiy davlatlar qurolli kuchlarida ommabop qo'llaniladigan xizmat iti sirasiga kiradi. Malinova zoti yuqori o'rganuvchan, faol, maqsadga intiluvchan, chaqqon va chidamlidir. Ushbu jonivorlar mustahkam nerv sistemasiga ega bo'lib, o'ziga ishonuvchan, tashqi muhitga diqqat e'tiborli, bosiq, begona shaxslardan qo'rqmas, o'zini himoya qila olish kabi jihatlari bilan ajralib turadi. Shuningdek, dushmanga faol jismoniy ta'sir eta oladi. Mazkur o'quv nuqtasida shahar sharoitida jangarilarni qo'lga olish amaliyoti. Unda xizmat itlariga maxsus portativ aloqa vositasi va kamera tizimi o'rnatilib, taktik vazifalar bajarildi. Bu bo'linmaning xavfsizligini ta'minlagan holda shartli dushman joylashgan hududni video uzatmalar orqali o'rganish imkonini berdi. Yakunda vazifa mukammal ado etildi. Harbiylar va xizmat itlarining muvofiqlikdagi harakati muvaffaqiyat garovi. Bu esa ushbu ikkilikning mehri va sadoqatini oshiradigan muttasil mashqlar mahsuli hisoblanadi. Bugungi davr har qaysi sohada tinimsiz izlanishni, zamon bilan hamnafas bo'lishni talab etmoqda. Shundan kelib chiqib qo'shinlarning jangovar shayligini yanada oshirish, shaxsiy tarkibning bilim va ko'nikmalarini yuksaltirish maqsadida o'quvlar uslubiy yig'inlar o'tkazilyapti. Markaziy harbiy okrugining Samarqand garnizonida harbiy qism muassasalar boshliqlari va hamkor kuch tuzilmalarining mas'ul harbiy xizmatchilari ishtirokida o'quv yig'ini o'tkazildi. Unda asosiy e'tibor jangovar vazifalarni bajarishda yagona qarash va yondashuvlarga, operativ, jangovar va safarbarlik tayyorgarligi tadbirlarini rejalashtirish bo'yicha bilimlarni oshirishga qaratildi. Jahon va mintaqadagi harbiy siyosiy vaziyat, uning ehtimoliy rivojlanish tendensiyalari bilan boshlangan yig'inda ishtirokchilar jismoniy tayyorgarlik bo'yicha me'yorlar hamda operativ san'atu harbiy nizomlardan test sinovlarini ham topshirishdi. Yig'in davomida shahar sharoitida maxsus bo'linmalarni qo'llashning o'ziga xosliklari, ularni jangovar harakatlari davomida boshqarish, hamkorlikni tashkillashtirish tartibi, safarbarlik asoslari, qo'shinlarni safarbarlik yoyilishini rejalashtirish va uni o'tkazishning barqarorligi va ishonchliligini ta'minlash, bojxona postlarida qonunchilikka rioya etilishi ustidan nazoratni amalga oshirish, davlat chegaralarini noqonuniy buzib o'tgan qurollangan guruhlarni qidirib topish, qurshab olish va yakson qilishdagi bo'linmalar harakatlari namoyish etildi. Mudofaa vazirligiga qarashli Toshkent shahridagi harbiy qismda ham aynan shunday o'quv yig'ini o'tkazildi. Unda harbiy xizmatchilarning jangovar va ma'naviy ma'rifiy tayyorgarliklari sinovdan o'tkazildi. Shuningdek, yurt posbonlari Chirchiq dala o'quv maydonida ommaviy qirg'in qurollaridan himoyalanish, otish tayyorgarligi bo'yicha ham me'yorlar topshirishdi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari akademiyasi bazasida harbiy kasbiy tayyorgarlik bo'yicha 8-chi xalqaro olimpiadaga start berildi. Unda mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo davlatlar oliy harbiy o'quv muassasalarining kursantlari bor mahorat va bilimlarini ishga solib, g'oliblik uchun kurashishmoqda. Jarayonlar jurnalist Abror Toshmatov lavhasida. O'quvda qiyin, jangda oson. Mazkur shior ostida o'tkazilayotgan harbiy kasbiy tayyorgarlik bo'yicha 8-chi xalqaro olimpiada kursantlar uchun avvalo tajriba oshirishu, yangi bilimlar olishga, qolaversa, o'zaro do'stlik rishtalarini yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Olimpiadaning ochilish marosimida ham ayni shu haqda so'z yuritilib, oldinda turgan bahslarda jamoalarga ulkan muvaffaqiyatlar tilandi. Yangi avlod vakillarining o'ziga xos chiqishlari-yu, harbiy xizmatchilarimiz tomonidan namoyish etilgan qo'l jangi ko'rinishlari barchaga birdek manzur bo'ldi. Barcha davlatlardan qatnashayotgan oliy harbiy ta'lim muassasasi kursantlarining 1-2 bosqich kursantlari asosan 12 shart bo'yicha musobaqalashadilar. Bu musobaqada asosiy e'tiborni amaliy bo'ladigan harakatlar, ya'ni taktik maxsus tayyorgarlik, otish tayyorgarligi va jismoniy tayyorgarlik bo'yicha bajariladigan mashqlarga qaratiladi. Shuni alohida ta'kidlab o'tish mumkinki, O'zbekiston Respublikasi nomidan Qurolli kuchlar akademiyasi kursantlarining 2-chi bosqich kursantlari ishtirok etmoqda va O'zbekiston bayrog'ini baland ko'tarib, akademiyaning kursantlari
faxrli birinchi o'rinlarni egallaydi deb o'ylaymiz. Aytish kerakki, kursantlar xalqaro olimpiadasi harbiy kadrlar tayyorlash sifatini oshirish, ularni kasbiy rag'batlantirish, ilmiy va ijodiy qobiliyatlarni shakllantirish va ochib berish, shuningdek ta'lim muassasalari professor-o'qituvchilari malakasini oshirish hamda ta'lim metodikalarini yanada rivojlantirish maqsadida o'tkazib kelinmoqda. Soravnovatsiya budet 4 musobaqalarda 4 ta jamoa O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iz respublikalari va Rossiya Federatsiyasidan kelgan kursantlar harbiy kasbiy tayyorgarlik bo'yicha o'zaro musobaqalashadi. Albatta, bu kabi nazariy va amaliy bilim va ko'nikmalar bo'lg'usi ofitserlarga kelgusida qo'shinlarda xizmat faoliyatini olib borish jarayonlarida asqotadi. Ta'kidlash kerakki, ushbu bahslarga ishtirokchilar yuqori darajada tayyorgarlik ko'rgan. Bu dastlabki kundanoq namoyon bo'lyapti. Musobaqaning o'tkazilishining eng muhim jihatlaridan biri jamoalar avvalo tajriba almashadi. Qolaversa, O'zbekiston tarixini o'rganadi, do'stlar orttiradi. Bu esa samimiy munosabatlarni yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Musobaqa shartiga ko'ra olimpiada ishtirokchilari 12 bosqichda o'z bilim va mahoratlarini yana bir bor sinovdan o'tkazadi. Shuningdek, ular 500 metrlik maxsus to'siqlar yo'lagidan o'tishlari, xalqaro gumanitar huquq bo'yicha o'z bilimlarini va tibbiy tayyorgarlik bo'yicha ko'nikmalarini namoyish etishlari kerak bo'ladi. Olimpiada davomida tanlovning murakkab topshiriqlarini muvaffaqiyatli bajarish uchun ishtirokchilardan ijodiy va intellektual kuchlarini jamlash, shuningdek, vatan himoyachilari uchun muhim bo'lgan maqsad sari intiluvchanlik hamda murakkab vaziyatlarda qat'iy va to'g'ri qaror qabul qila olish mahorati ham talab etiladi. Ishonamizki, musobaqaning barcha bosqichlari qiziqarli va murosasiz kurashlarga boy tarzda o'tadi. Dasturimizni mudofaa tizimida amalga oshirilayotgan islohotlarning qisqacha tafsiloti bilan davom ettiramiz. Sharqiy harbiy okrugining ma'naviyat va ma'rifat markazida Mudofaa vazirligi rahbariyati, Respublika harbiy prokuraturasi, Qurolli kuchlar tizimidagi vazirlik va idoralarning mansabdor shaxslari ishtirokida sayyor va ommaviy qabul o'tkazildi. Shu kuni ishtirokchilar tomonidan 125 ta Mudofaa vazirligiga, 25 ta Respublika harbiy prokuraturasiga, 14 ta Milliy gvardiya va Favqulodda vaziyatlar vazirligiga 16 ta murojaatlar kelib tushdi. Umumiy murojaatlarning 80 tasiga shu joyning o'zida yechim topilib, 56 tasi tegishliligi bo'yicha mutasaddilarga topshirildi. Qolganlarining ham ijrosi nazoratga olindi. Uy joy masalasi bo'yicha muammomiz bor edi. Hal qilib chiqa amaliy yordam berdilar. Bizga bo'lgan e'tibordan, bizga bo'lgan munosabatdan juda ham xursand bo'ldik, mamnunmiz. O'z savollarimiz, javoblarini oldik. Yechilmayotgan muammolarimiz hal bo'ldi. Sharqiy harbiy okrug qo'shinlari Farg'ona garnizonidagi harbiy qismda o'quvchi yoshlar ishtirokida Milliy armiyamiz yangi O'zbekistonning mustahkam qalqonidir shiori ostida ochiq eshiklar kuni bo'lib o'tdi. Yoshlarga harbiy qismda yaratilgan sharoitlar yaqindan tanishtirilib, qurol aslahalar haqida tushuntirishlar berildi. Shu kuni yangi avlod vakillari mashg'ulotlar xonasida ochish bo'yicha dastlabki amaliy ko'nikmaga ega bo'lishdi. Shuningdek, ular harbiy qismdagi Amir Temur va Jaloliddin Manguberdi tematik sinf xonalarida har ikki buyuk sarkarda bobolarimizning harbiy yurishlari, jang san'atida tutgan o'rni, saltanat boshqa va uni idora qilishdagi strategiyalari haqida ham ko'plab ma'lumotlar oldilar. Harbiy akalarining mashg'ulotlar jarayonlari bilan ham yaqindan tanishdilar. Toshkent viloyati va Toshkent shahridagi xorijiy oliy ta'lim muassasalarining filiallaridan iborat jami 8 jamoa 5 muhim tashabbus doirasida tashkil etilgan harbiy vatanparvarlik o'yinlarida o'zaro bellashuvga kirishdilar. Dastlab Missis Milliy tadqiqot universitetining Olmaliq shahar filialida harbiy vatanparvarlik sport tadbirining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Shundan so'ng Mudofaa vazirligiga qarashli Toshkent viloyati Olmaliq shahridagi dala o'quv maydonida vatanparvar jismonan chiniqqan bir guruh faol talaba yoshlar 5 ta shart: turnikda tortilish, ruhiy barqarorlik yo'lagidan o'tish, qurolni to'liq va noto'liq qismlarga ajratish, o'q otish va pichoq uloqtirish bo'yicha o'zaro kuch sinashdilar. Murosasiz va shiddatli kechgan bellashuvlar yakunida eng kuchlilar aniqlanib, qimmatbaho va esdalik sovg'alar bilan taqdirlandi. Joriy yilning 11-13 may kunlari O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi Oliy sport natijalarini rivojlantirish markazida 12-13 yosh, 14-15 va 16-17 yosh o'smirlar o'rtasida aralash jang san'atlari bo'yicha O'zbekiston chempionati o'tkazildi. Unda Toshkent shahri va respublikamiz viloyatlaridan 400 dan ortiq sportchilar g'oliblik uchun kurash olib bordilar. Musobaqaning 1 va 2 kunlari saralash va yarim final janglari o'tkazildi. Final bosqichining 9 bellashuvi natijalariga ko'ra g'olib va sovrindorlarga medal, diplom hamda qimmatbaho esdalik sovg'alari tantanali suratda topshirildi.